Assalomu alaykum, Penoblok Xorazm kanali obunachilari. Bugun sizlarni gipsoblok narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bugungi sanaga keladigan bo'lsak, 6 mart 2025 yil. Videoni boshlamasdan oldin manzili batafsil tushuntirib o'taman. Keyin baholarni, размер larni, качество larni ko'rsatib o'taman. Demak, Xorazm viloyati Tufraqqal'a tumani Drujba shahrida ishxonamiz. Hazorasp gelişin, центральный Hazorasp gelişin, обой zavod, tekstil, artel, mashin zavoddan o'tib kelasiz, ichida stop bor. Stopda o'tkazdim мойка, bu мойка. Мойка dan o'tib kelasiz, chap qo'lingizda больница yo'li ina. Больница yo'li. O'ng qo'lingizda Revil Tex ina, здание. Revil Texi arkasında. Demak, Hazorasp gelishda o'ng qo'lingizda bo'ladi, Drujbani центр idan gelishda chap qo'lingizda bo'ladi. O'ng qo'lingizda больница yo'li bo'ladi. Manzillar tushuntirib o'tdik. Xudo xohlasa, hozir buni baholarni, размер larni ko'rsatib o'tamiz. Demak, ina bu blokimiz 16 ming so'mlik dedik. Buni endi toza ko'rib o'tirganlarga yana bir tushuntirib o'taman. Avvalgi videolarda chiqarganman buni. Endi hozir yana bir batafsil sodda qilib tushuntirib o'taman qisqanmay. Qarang. Blokimiz gipsoblok. Penoblok emas, gipsoblok. Endi xalq tilida aytilishda penoblok deb aytiladi. Haqiqiy gipsoblok. Bu gipsoblokimiz 40 kilodan chiqqan. 40 kilodan 3 dona blok chiqqan. И har qaysisina 2 kilodan sement qo'shilgan, 2 kilodan. Bahosi 16 ming so'm. Размер i 30 20 60 bo'ladi. Заказ bersangiz, yana ajoyib etib, sifatlatib chiqarib, ina shu площадка da quritib beramiz. Xudo xohlasa. Keyin buni размер ini tushuntirdim, pulini tushuntirdim. Challi gips qo'shiladi, sement qo'shiladi. Ularni tushuntirdim, xudo xohlasa. Buni qarang, 16 ming so'm degan bilan buni kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Bu 16 dan deb qatib o'tiramiz, xudo xohlasa kelishtiramiz. Endi bu yerda лоток imiz bor yana. Лоток imiz ham 30 20 60 размер. Joyin, ya'ni yog'och qo'ymasdan oldin bir qator o'riladidan ichine armatur tashlab quyiladi, keyin yog'och qo'yib chiqaverasiz. Joy mustahkam bo'ladi. Bu narsa kolonnamiz joyi mushuna, 4 mushuna qo'yiladi, ichine armatur tashlab quyiladi. Bular bahosi 14 ming so'm. Ikki desangiz ham chiqarib beramiz. Заказ ga qarab, keyin joyingizni metrini o'lchaymiz, challi shunga qarab hisob kitob etib bemalol chiqarib beramiz. Перегородка ga kelsak, перегородка dan ham bor. 12 ga 30 60 размер 9 ming so'm доставка si. Buni ham kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Bundan ham qaytib beramiz. Sifatlatib chiqarib beramiz. Endi bular bahosi 14 ming so'm, kelishtiramiz buni ham. Pastga tushamiz. 14 ming so'mlik blokimizni ko'rsatib o'tamiz. 14 ming so'mlik. Endi qarang, buni hozir aytaman sizga. Так. Avvalgi videolarda ko'rdingiz. Shu yerlarda blok bor edi. Yana akşamki videoda ko'rsatdim, ish sotildi, xudo xohlasa. Доска ketdi 250 dona. Доска 13 ming so'mdan 1000 so'm kelishtirib berdim yana. Bu aytdim-ku, aytgan bahoda emas, kelishtiramiz, xudo xohlasa. Kelishtirib beramiz. Endi 14 ming so'mlik blokimiz. Ina. Ina shu narsalar ko'rgan bo'lsangiz qori tenda yotadi. Оптом qori tenda ishlar. Sovuqda. Qor ham ko'rgan, yomg'ir ham ko'rgan. Ina hozir bugun 6 martmi? Ina ses. Buni размер ine keladigan bo'lsak 30 20 60 14 ming so'm. Bulam 40 kilo gipsdan chiqadi. Necha pul arzon buni desangiz, bulam 40 kilo gipsdan chiqadi, lekin sementi 3 kilo qo'shiladi. 3 kilo. Har qaysisina 1 kilodan tushadi, har qaysisina 1 kilo sement. Mana orqaga 2 kilo sement, bunga 1 kilo sement. Buni kelishtiramiz, xudo xohlasa. Ina bor hozir yetarlicha. Endi ertangdan ishni boshlasak, men TikTokka chiqib bir ishchi kerak menga, ya'ni ro'zgarim, bolacham deb. Zakunnin ishchida odam kerak deb reklama chiqardim akşam. E'lon. E'lon chiqardim. Xudoga shukur, 3 bola topildi. O'zimiz Hazariston. Ertangdan bismillah deb bir yaxshi kunda boshlaymiz. Keyin o'shalarni полный to'ldiramiz площадка ni. Bu blok ham pulini aytib o'tdim, uni ham aytib o'tdim. 14 ming, 16 ming. 250 desangiz chiqarib beramiz. 250 siz iriroq заказ etsangiz, endi bekasi qurilish ko'payib ketadi-ku. Bahor keldi, qurilish ko'payadi. Успеть etmay qolishingiz mumkin. Men endi vajini 30 qisdan turibdim emas, boshqacha tushunmanglar. Men bulardan gap aytib turibman. Ertang fundamentingizni qurib bo'lib, endi blok gaplashib kelsam bo'ladi deb chiqsangiz, kursi bo'lmashi ham mumkin, chunki qurilish ko'payib ketadi. Shuning uchun aytib turibman. Fundamenti boshlamasdan oldin kelib maslahat etsangiz, challi blok ketadi, challi joy soljakman, bir taxmini bir boring, yaxshi fundamentingizni quring. Fundamentingizni quring. Joyi challi blok ketishini hisoblaymiz birga. Ijara sizlar 2000 dona desangiz, ijara 2000 dona chiqarib, odingizni yozib, заклад bersangiz, заклад ingizni olib, taxlab qo'yaman. Ko'rgandan mashina yuklab yuboraraman kelishtirib. Ina, bu yerlardan ham akşam yükledik, bu yerlardan ham. Ha, işi chet yo'qadi. Yine bu yerlardan oldik, ketdi bu ham. Shu yerda bir narsa aytib o'ting. Bu blokdan bizlarning Hazariston ham bor. Hazariston seximiz bor. Ishlab chiqarishyapmiz o'dan ham. Gipsoblok. Qarang. Xolang birdan Drujbada oling, xolang Hazariston oling. Hazaristonda bir 3000 dan ziyod blokimiz bor. Lekin kuri borib ko'rishingiz mumkin. 100% kuri. Bu yerda hozir 100% kurisi yo'q, bu yerda 100% kurisi bor. Atesta. Telefon nomerini qo'yib qo'yaman mana. 10 15, keyin 15 05. Shavkat aka, blokingiz bormi desangiz, обязательно bor. Borib bemalol Hazariston olsangiz olaverasiz. Ana, telefon nomerlarini qo'yib qo'yaman shu yerda. Telegram'i bor, WhatsApp'i bor, chiqaverasizlar aloqa. И bu boshdagi nomer, odim bilan yozib qo'yaman, boshdagi nomer bizni nomer, keyingi ikki nomer ATS nomeri bo'ladi. Ana shunga telefon uraverasizlar. Ana shunday aytjakim, ertang сразу kelib turma, ertang blok desangiz, kurisi topilmay qolishi ham mumkin. Hali xudo xohlasa, qarang, bu ko'pa bormaydi, yo'qoladi bu blok, sotiladi. Уже telefon turibdilar ondan bu yandan. Prigorodkamiz. Gipsimiz bor ana, tushirtirib qo'yibman 33 tonna. Endi Davidaki bloklarni ko'rsatib o'taman hozir. Manzilimiz ham tushunarli bo'ldi. Yana yo'l usti o'zi. Kelasiz, ko'rinib turibdi. Hech qanday xona bu yana burilib yurmaysiz yo'l ustida. Yana bloklarimiz yana 14 ming so'mlik. 14 ta deb o'tirganlarim bular. 03 04 toza chiqqanlar yana. Числа larni yozib qo'yibman. Sifati yaxshi yana. Mushlarni, butun размер larni ko'rib turibsiz. Mana. Og'ir, og'ir. Hozir toza chiqqan vaqtda 30 kilo chiqadi bu. Keyin bir 16-17 kilo shunday tashiydi. 16-17 kilo bo'lib qoladi bular ko'rgandan. Mana. Ko'raverasiz. Endi mushlari joyida yana ajoyib. Yuklajak vaqtdan xudo xohlasa ishini ishlab, аккуратно etib yuklab yuboramiz. Isuzu'da аккуратно bo'lib boradi. Bu yangi ozgina mushlari sinib yoki shishganlari endi akkalib qo'ygan vaqtida bolalar mushuni urib berishi mumkin. Arvada bir-birisiga jonliroq urilishi mumkin. Shu vaqtida salgina uchadi bu mush. Chunki katta narsa chiqqan vaqt qatadi bu. Birovlar keladidan, hozirgina masalan qarangda, bu gipsni ham bir manglayga qarab bir boshqacha jo'yladida, bu tushungan odam biladi buni. Bu narsa bugun chiqardingizmi shu bloki, katta bo'ladi. O'ta katta bo'ladi barmoq kiridan. 3 kundan keyin, 4 kundan keyin bo'shaydi bu. Barmoq kiradan bo'ladi. O'sha vaqt клиент keladidan barmoq uradi. Bo'sh ekan-ku deydi. Bu chiqqan vaqt katta bo'ladi, 3-4 kundan keyin bo'shaydidan keyin qatishni boshlaydi. O'shancha xarakteri bor bu gipsi. Ha, keyin bular 14 dan deb aytdim, доставка si içinde geliştirip beramiz, размер i 30'a 20 60. Keyin bu yana kelamiz hozir. Bir narsani shu o'rinda ko'rsatib o'ting. Bir ishxonani ham ko'rsating. Koliblarimiz toza, sifatli ishlaymiz. O'zimizning vajlamiz. O'zimni vajim. Xullas, bu bir narsani ko'rsating sizga ichidan. Nima qarang. Toza chiqqan vaqtida urvadim ishlari yanvar oyida. Milqildab yotibdi, bo'shadi. Ina hozir nima qarang, hozir kelib ko'ring ishini, hozir kelib. Hozir kelib. Ina. Dash chiqqan. Shundan bilaverasiz bloki. Ishxonamizga giramiz. Bismillah. Ina qolibimiz. Tozalab, ajoyib etib, yetjak vaqtida уборка etib ketamiz. Ina. Simentimiz 550 marka ultra. 550 marka Qoraqalpoqdan ishlatamiz. Keyin qoliplarimiz ina. Bunga qarang, buni qolibi gulib turibdi, qolib, gulib. Tertemiz dedik-ku türkçesine. Ina 20 30 60 размер toza qolib, listlari joyida gelip ugalib qo'yib ko'rasizmi, o'lchab ko'rasizmi, hammasini javob. 40 kilo gipsimiz ina. Endi mana telefon etib bir ikkilari o'rgatib bering. Men ham shu ishlatchakman. Пожалуйста, o'rgataman. Siz ham bolalarimni boqaman, bir ro'zgarimni yuritaman deb shu ishni boshladingizmi? Barakasini bersin. Qarang. Hozir shunchaki ish ataman deganlar diqqat eshitib turasizlar. Hech problemasi yo'q, hech qizg'anish yo'q kunchikinalarda. Bu oddiy narsa bu. Qarasangiz, qarang. 16 kilolik, 16 litrlik kilolik deyapman. 16 litrlik chelaki 4 chelak suv solasiz ichine. 4 chelak. 40 kilo gipsi yuvarasiz. Simentdan 3 kilo solasiz, 3 kilo. O'lchab bir narsani men ishini hozir ishini nati bormi o'lchab avvalgi videoda ham ko'rsatganman, ina shundan to'ldirib solsam 1,5 kilodan ziyod bu. 1,5 kilodan. Shundan 2ni yuvaraman, ana 16 ming so'mlik blok oladigan bo'lsa 4 yuvaraman. Demak, 4 chelak suv, 40 kilo gips, 3 kilo sement solingandan keyin ko'pik bor, Xitoy parashuki. Bu Xitoy parashukidan problema yo'q. Qashqadaryoda Muborakda Samat aka bor. Samat aka telefon nomerlari bor. Kommentariyaga o'zi yozib qo'yadi. Menda bor deb. Bahosi arzon, Xitoy parashuki deysizmi, Hindistonki deysizmi, o'zi доставка etib beradi. Keyin ko'pikdan yuvarasiz. Mikserda qorga vaqtida bor-ku. Ko'p ham, yoki ko'paytirib bermang. Masalan, 3 dona chiqaring. 3 dona yetadi bitta o'zi teshib keladi-ku uni. Teshib kelgan mo'jalatib olasiz shuni. Uchisini yetadi. Boring salgina 3 dan ham o'tib ketishi mumkin, lekin u katta bo'ladi. Chunki 40 kilo-ku bu. O'tgan yillari 35 kilolikdan 3 chiqarib urdik. Oyni zo'r chiqadi. Endi 40 kilolikka o'tdik. Yana bitta yaxshi chiqsin deb 3 dan sal ziyod bo'lsa ham bo'laveradi. Chunki 40 kilo ko'taradi. Ana keyin bir qator quyib chiqqandan keyin сразу qatadi, ustini qurib olaverasizlar. Ana shu ish aytaman deydigan odam aytaveradi. He, bunga Xitoy порошок solgan vaqtida 250 gram 90lik skoch balon metan 90lik. Mana o'zimiz aytganman, bu oddiy narsa, пена generator. O'zimiz aytib qo'yibman shuni. Xo'sh, 250 gram salasiz, chelakka solib, qorib, yanqidan qorishgandan keyin порошок ku suv yuverasiz do'lincha, ina bundan suv chiqquncha. Lekin bundan ko'pik chiqqandan keyin, "Ey, bo'ldi, shu do'ldi bu" demang, lekin do'lmaydi u. Ina buni yarim bu vaqtida ko'prik kelib, ko'pik chiqadi undan. Bundan shatirdab suv oqqandan keyin ilasiz buni, bo'lmasa oz blok beradi bu. 90 blok, 100 blokka yetadi ish. Ana. Esa hamma narsani tushuntirib o'tdim ana. Bemalol, bexijolat o'rganaman degan odamlar mana murojaat etaveradi. Blok kerak degan odamlar заказ etaveradi. 15 minut o'tdi videomizga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha shu videomizga bir dona like bilan bir подписаться bo'lib qo'ysangiz, Xudo xohlasa, ishingiz foydali bir, endi kimadir foydali, kimi bezor etar. Endi bunaqasina bir narsa o'limiz. Bo'ladi, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.